Kelinglar, mana noslar va mana sigaretlar va mana bitta chekasizlar, bir umr kayf qilaverasizlar. Ey, onalarni ko'zi, keling. A few moments later. Assalomu alaykum, keling aka. Sigaret olmoqchi edim. Sigaret olmoqchi edingiz, qanaqasi aka? Tinchlikmi bu unaqa? Yo'q aka, e'tibor qilmang, yoshligimda ko'p kasal bo'lganman, shunga tomir tortishib qoladi, shunga shu anaqa bo'lib qoladi. Aka, e'tibor qilmang bunga aka. Sizga bir yordam qilmoqchiman. Mani uyimda ishlang. Men bundan 2 barobar ko'p pul beraman sizga. Aldamaysiz-mi? Yo'q, aldamayman. Aldasangiz aka. Mana shu yerda ishlaysiz. Uylarni yuvib ishdan qilsangiz bo'ladi. Rahmat aka, akajon. 5 minutes later. Bu nima ish qilyapsiz? Erkak kishiga ko'p sinov beriladi. Bittasiga 50 ming dollar bergandim, uxlab ketdi. Juda ham kerak edi pul. Voy bala. Ha, yana kasal tutdimi? Yo'q, 50 mingga yomoq solib qilyapsiz.